Ana endi kitobning muqaddimasi, Imom Shurunbulaning muqaddimalarini o'qishga o'tamiz. Inshaalloh foydadan xoli bo'lmaydi degan maqsadda kitobni arabcha matnini ham inshaalloh tezda o'qib, keyin tarjima qilishga o'tamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va ssalatu vassalamu ala sayyidina Muhammadin xotamin nabiyyin وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين. قال العبد الفقير إلى مولاه الغني أبو الإخلاص حسن الوفائي الشرنبلالي الحنفي إنه التمس مني بعض الأخلاء عاملنا الله وإياهم بلطفه الخفي أن أعمل مقدمة في العبادات تقرب على المبتدي ما تشتت من المسائل في المطولات فاستعنت بالله تعالى وأجبته طالبا للثواب ولا أذكر إلا ما جزم بصحته أهل الترجيح من غير إطناب وسميته نور الإيضاح ونجاة الأرواح والله أسأل أن ينفع به عباده ويديم به الإفادة. بسم الله الرحمن الرحيم. Olamlar Robbisiga hamdlar bo'lsin. Nabiylar xotimasi Sayyidimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga, u zotning pok ahllariga va sahobai kiromlarining barchalariga durud va salovatlar bo'lsin. Behojat Robbisiga hojatmand faqir banda Abul Ixlos Hasan Vafoiy Shurunbulali Hanafi shunday deydi. Birodarlarimizdan ba'zilari Alloh barchamizni lutfi ila qamrab olsin. Ibodat bobida katta kitoblarda tarqoq bo'lgan masalalarni jamlovchi bir muqaddima yozishimni iltimos qildilar. Allohdan kuch-quvvat so'rab, unga suyangan holimda talabiga labbay deb javob berib, bu ishni boshladim. Unda tarjih ahli sahih ekanligiga ittifoq qilgan qavllarni cho'zmay, qisqacha qilib zikr qilishga ahd qildim va uni Nurul Izoh va Najotul Arvoh deb atadim. Alloh taolodan bandalariga manfaatli qilishini va undan bardavom foyda olinishini so'rayman. Kitobut tahora. Al-miyahu allati yajuzu at-tathhiru biha, al-miyahu allati yajuzu at-tathhiru biha sab'atu miyahin: ma'ut samaa, wa ma'ul bahr, wa ma'un nahr, wa ma'ul bi'r, wa ma'us salj, wa ma'ul barad, wa ma'ul ayn. Birinchi kitob poklik kitobi. Poklanish joiz bo'lgan suvlar 7 xil suvlardir. Poklanish deganimizda tozalanish, tahorat olish. Birinchisi osmon suvi. Osmon suvi deganda yomg'irni tushunamiz. Ikkinchisi dengiz suvi, uchinchisi daryo suvi, to'rtinchisi quduqdan chiqarilgan suv, beshinchisi qorning suvi, oltinchisi do'lning suvi, yettinchisi buloqning suvi. Ya'niki bularni tahoratda og'usul ha oddiy tahorat bo'lsin, unda ishlatish joiz ekan. Keyingi qism aqsamul miyahi. Summal miyahu ala khamsati aqsamin. Al-awwalu tahirun mutahhirun ghayru makruh wa huwa al-ma'ul mutlaq. Wath-thani tahirun mutahhirun makruhun wa huwa ma shariba minhu al-hirratu wa nahwaha. Wa kana qalilan. Wath-thalithu tahirun ghayru mutahhir. وهو ما استعمل لرفع حدث أو لقربة كالوضوء على الوضوء بنيته ويصير الماء مستعملا بمجرد انفصاله عن الجسد. Suvlarning turlari yoki qismlari desak ham bo'ladi. Suvlar 5 qismga bo'linadi. Birinchi qism pok, poklovchi, makruh bo'lmagan qism. U mutloq suv, ya'niki yuqorida 7 qism deb zikr qilgan suvlarimizga hech narsa aralashmagan holida uni ishlatsak, u nima bo'ladi? Pok, poklovchi, makruh bo'lmagan suv hisoblanadi. Bu birinchi qism. Ikkinchi qism pok, poklovchi, lekin uni ishlatishlik makruh tanzihan bo'ladi. Bu kam bo'lgan, ya'ni miqdori keyingi mavzularda bayon qilinadi. Kam suv yoki ko'p suv bo'ladi fiqhda. Uni xudo xolasa keyingi mavzularda bayon qilamiz. Shu kam bo'lgan suvdan mushuk yoki shunga o'xshagan hayvon ichganidan qolgan suv, ya'ni mushuk yoki shunga o'xshagan hayvon bu suvga tegsa, uni oldimizda mutloq hech narsa tegmagan suv turib, bunisini ishlatishligimiz makruh tanzihan bo'ladi.
Keyingi 3-chi qism pok, poklamaydigan suvlar. U qanday suv deydigan bo'lsak, hadasni, ya'ni betahoratlikni ko'tarish uchun ishlatilgan yoki qurbat hosil qilishlik uchun tahorati bor kishi o'sha tahorati bilan Qur'on yoki bir ikki rakat namoz o'qigandan so'ng yana tahorati ustiga tahorat olib, nur ustiga a'lo nur bo'lishligi uchun niyat qilib, qurbat hosil qilishligi uchun tahorat olganida ishlatgan suvi hisoblanadi. Mana bu suvlar pok, lekin poklamaydigan suv hisoblanadi. Pok deganimizda insonning badaniga yoki kiyimiga tegib ketsa, uni zarari yo'q, chunki bu pok suv. Lekin u bilan tahorat olish mumkin emas. Shuning uchun poklamaydigan suv deyildi. Endi suv ishlatilgan suv deganimizda, xo'p, badandan uzilganida suv mana bu yerdan oqib kelib, badandan uzilgandan keyin ishlatilgan mustamal suv deyiladi. Nimaga? Buni Nuril Izoh kitobida bayon qilinishligini sababi masalan, men qo'limni betahorat bo'lsam yuvishligim vojib farz bo'ladi. Endi shu yerdagi har bir nuqtani nima betahoratligini suv ko'taradi. To'g'rimi? Tozalaydi, poklaydi. Endi suv kelib bir nuqtaga tegigandan so'ng, agar uni bo'ldi shu yerdagi nuqtadagi betahoratligini ko'tardi, bu suv mustamal, ya'ni ishlatilgan bo'lib qoldi deydigan bo'lsak, insonda mashaqqat bo'lib ketadi va bu narsani qilish mustahil hisoblanadi. Har bir nuqtasiga badanidagi suvni bittalab tegib olib tashlash kerak. Shuning uchun Alloh taolo insonlarga rahmat marhamati bilan suv badanga tegib hali uzilmasdan bu yoqda oqib tushganda hali mustamal ishlatilgan hisoblanmaydi. Qachonki badandan uzilganda mana mana shu yerda nima bo'ldi? Suv ishlatilgan hisoblanadi. Shuni bayonini qilib berdilar. ولا يجوز بماء شجر وثمر ولو خرج بنفسه من غير عصر في الأظهر ولا بماء زال طبعه بالطبخ أو بغلبة غيره عليه. Mana shu yerda tahorat qilish joiz bo'lmagan suvlarni yoki narsalarni Imom Shirin Bulali bayon qilib o'tmoqdalar. Daraxt yoki mevaning suvi agar o'zi siqilmasdan, ya'ni uni siqib, so'k qilib chiqarmasa ham, o'zidan o'zi mevasidan suv oqqan bo'lsa ham yoki pishirish natijasida tabiati o'zgarib ketgan suv va boshqasi bunga g'olib kelgan, ya'ni suvga bir narsa aralashib turib uni ustidan g'olib kelib, suvni oquvchanlik va suyuqlik sifatini o'zgartirgan narsalarning suyuqligi bilan tahorat olish mumkin emas. Qaytaramiz, daraxt suvi, mevaning suvi, xo o'zi chiqsin, xo siqishlik natijasida chiqarilgan suv bo'lsin, yoki pishirish natijasida suvning tabiatidan chiqarib tashlangan holdagi pishirilgan suyuqlik bilan, yoki boshqasi suvga g'olib kelgan holatda nima bo'ladi? U suvlar bilan, suyuqliklar bilan tahorat qilish mumkin emas. Bima takunul ghalabatu wal ghalabatu fi mukhalatatil jamidati bi ikhrajil ma'i an riqqatihi wa sayalani wa la yadurru taghayyuru awsafihi kulliha bi jamidin ka za'faran wa fakihatin wa waraq shajarin wal ghalabatu fil ma'i'ati bi dhuhuri wasfin wahidin min ma'in lahu wasfani faqat kal labani lahu al-lawn wal طعم ولا رائحة له وبظهور وصفين من مائع له ثلاثة كالخل والغلبة في المائع الذي لا وصف له كالماء المستعمل وماء الورد المنقطع رائحة تكون بالوزن فإن اختلط رطلان من الماء المستعمل برطل من المطلق لا يجوز به الوضوء وبعكسه جاز. G'olib kelishlik, ya'ni bir narsa suvga aralashib, uni tabiatidan chiqarib g'olib bo'lsa degan jumlalari so'zlarini sharh qilib Imom Shirin Bulali g'olib kelishlik qaysi narsada qanday hisoblanadi, shuni bayon qilmoqdalar. Qattiq narsalarda suv qattiq narsalar bilan aralashsa, suvni suyuqlik va oquvchanlik sifatini yo'qotsa bo'ladi. Ammo suvning hidi yoki rangi yoki ta'mi o'zgarishining zarari yo'q demoqdalar. Bunga misol qilib, suvga za'faron aralashsa yoki meva yoki yog'och aralashgan bo'lsa. Toza, tohir
pok poklovchi suv, mutlaq suvimiz turibdi. Unga zafaron solindi. Zafaron suvni tabiatidan, ya'ni oquvchanlik va suyuqlik sifatlarini chiqarib tashlamaydi, undan o'zgartirib yubormaydi, lekin zafaron solingan suvda zafaronning rangi tarqab ketishi mumkin. Buni zarari yo'q deyilmoqda. Albatta, bu yerda qattiq narsalar bilan aralashganda deyilganda, pok qattiq narsalar haqida gap ketmoqda. Keyingi bo'limda Imom Shurun Bulali g'olib kelishlik suyuq narsalar bilan aralashgan suvda ikki sifati bor narsaga aralashgan suvda uning bir sifati zohir bo'lishi bilan bo'ladi demoqdalar. Misol uchun sut. Uning rangi va ta'mi bo'lib hidi yo'q. Sut suvga aralashib ketsa, sutning ikki sifati bor dedik. O'sha ikki sifatidan bir sifat ho u ta'mi bo'lsin, ho rangi suvda zohir bo'lib, undan g'olib kelsa, bu suv nima bo'ladi? Sutga aylanib qoladi. Shu bilan sut suvga g'olib keldi deymiz. Endi uch sifati bor narsa bilan aralashgan suvda shu aralashgan narsaning ikki sifati zohir bo'lishi bilan bo'ladi. Misol uchun sirkani oladigan bo'lsak, sirkani rangi ham, hidi ham, ta'mi ham bor. Shu uch sifatidan ikki sifati suvda zohir bo'ladigan bo'lsa, nima bo'ldi? Sirka suvga g'olib keldi. Shuning hukmini oladi. Sirkaning hukmini beramiz poklanishda. Yoki sirkaning bir dona sifati zohir bo'ladigan bo'lsa, unda suv sirkaga g'olib kelgan bo'ladi. Buning suvning hukmi g'olib kelib ustun bo'ladi. Endi sifati yo'q narsalar suvga aralashib ketsa, unda qanday qilib hukm beramiz degan savolga Imom Shurun Bulali, sifati yo'q narsa bilan aralashgan suvda esa g'olib kelishlik vazn bilan o'lchanadi demoqdalar. Misol uchun ishlatilgan suv, mustamal suv yuqorida kelgan yoki hidi yo'qolgan atirgul suvi kabilar mutlaq toza suvga aralashib ketsa vazniga qaraymiz. Ritl degani o'lcham birligi, 1 litr deb olsak ham bo'ladi hozirgi kunimizda. Agar 2 ritl ishlatilgan suv 1 ritl mutlaq toza suvga aralashib ketsa, u bilan tahorat qilish joiz emas. Aks holda joiz bo'ladi. Ya'niki 1 litr ishlatilgan suvga 2 litr mutlaq suv aralashib ketsa, unda toza suvimiz, mutlaq suvimiz g'olib kelib, u bilan tahorat olishimiz joiz hisoblanadi. وَالرَّابِعُ مَاءٌ نَجِسٌ وَهُوَ الَّذِي حَلَّتْ فِيهِ نَجَاسَةٌ وَكَانَ رَاكِدًا قَلِيلًا وَالْقَلِيلُ مَا دُونَ عَشْرٍ فِي عَشْرٍ فَيَنْجُسُ وَإِنْ لَمْ يَظْهَرْ أَثَرُهَا فِيهِ أَوْ جَارِيًا وَظَهَرَ فِيهِ أَثَرُهَا وَالْأَثَرُ طَعْمٌ أَوْ لَوْنٌ أَوْ رِيحٌ وَالْخَامِسُ مَاءٌ مَشْكُوكٌ فِي طَهُورِيَّتِهِ وَهُوَ مَا شَرِبَ مِنْهُ حِمَارٌ أَوْ بَغْلٌ. Yuqorida suvlarning qismlari deb pok poklovchi makruh emas. Birinchi qism, ikkinchi qismda pok poklovchi, lekin makruh tanzihan bo'lgan. Undan keyin pok poklamaydigan suvlarni 3 qismni zikr qildik. Endi 4-chi qismni zikriga o'tildi. Najas suv. Oqmas kam suvga najosat tushsa, u najas suv bo'ladi, ishlatish joiz emas va u badanga yoki insonning kiyimiga tegadigan bo'lsa, undan tozalanishi kerak. Kam suv deganimizda 10 arshinga 10 arshin miqdorda bo'lgan, ya'ni eni ham bo'yi ham 10 arshinga 10 arshin bo'lgan hovuz bo'ladimi yoki shunaqa shunday miqdordagi idish bo'ladimi? Shundan kami nima bo'ladi? Kam suv hisoblanadi. Unda najosat bir tomchi bo'lsa ham tushib, hech qanaqa asar ko'rinmasa ham suv nima bo'ladi? Najosga aylanadi deyilmoqda. Xo'p, yoki oqar suv bo'lsa, bu ko'p suv hisoblanadi. Yoki o'sha 10 arshinga 10 arshindan ko'p miqdordagi suvda unda najosat, tushgan najosatning asari zohir bo'lishi bilan najas bo'ladi. Asar deganimiz yuqorida aytganimizdek ta'mi, rangi va hidi. Shu narsa ko'rinsa, ana undagina o'sha oqar suvimiz yoki 10 arshindan katta bo'lgan joydagi suv nima bo'ladi? Najosat bo'lib qoladi. 5-chi qismi poklashida gumon, shak qilingan suv poklashida, yuvishida.
u eshak yoki xachir ichgandan so'ng qolgan suvdir. Ya'ni shu hayvonlarni so'lagi tekkan suv hisoblanadi. Mana shu bilan birinchi darsimizga yakun yasaymiz va qisqacha qilib bugungi o'tilgan darsni qaytarib jamlab olamiz. Tohir, ya'ni mutlaq tahorat qilishlik uchun ha u g'usl bo'lsin, ha oddiy tahorat bo'lsin, shuningda ishlatish joiz bo'lgan suvlarni 7 qismi zikr qilindi. Birinchisi osmon suvi dedik. İkincisi dengiz suvi, uchinchisi daryo suvi, to'rtinchisi quduq suvi, beshinchisi qorning suvi, oltinchisi do'lning suvi va yettinchisi buloqning suvi. Mana shu suvlar agar boshqa narsa aralashib ketmagan toza holatida bo'lsa, tahorat qilishlik uchun ishlatishlik joiz bo'lgan suvlar deyildi. Ana undan keyin ikkinchi qismda suvlarning qismlari bayon qilindi. 5 qism. Birinchisi poklovchi makruh bo'lmagan. Bu mutlaq suv. İkincisi pok poklovchi lekin makruh bo'lgan. U mushuk va shunga o'xshagan hayvonlar ichgandan qolgan suv. Uchinchisi pok poklamaydigan suvlar dedik. U tahorat olish uchun ishlatilgan suvlar. To'rtinchisi najas suv. Kam miqdorda 10 arshindan 10 arshin miqdoridagi suv yoki undan kam bo'lgan suvga najosat tushgan suv yoki ko'p suv, 10 arshindan 10 arshin miqdoridan ko'p miqdorda bo'lgan yoki oqar suvda najosat tushib, uning asari ko'rinsa, shu suv nima bo'ladi? Najosat hisoblanadi, uni ishlatish joiz emas. Va 5-chi oxirgi qismimiz poklashida gumon qilingan, shak qilingan suv. U eshak yoki xachir ichganidan qolgan suv hisoblanadi. Shak qilinishining sababi sharhda Imom Shurunbulali bayon qiladilar. Bu xachir va eshakning suvi, ya'ni ichganidan qolgan suvning halol yoki halol emasligida hadis shariflar bir-biriga zid kelib qolganligiga sabab bo'lgan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.